Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun Oltariq tumani Jo'rak qishlog'idamiz. Bugun yaqin insonlardan ko'ngil olishni xohlagan farzandlari, nabiralari tomonidan chiroyli bir sovg'alar va chiroyli gullar bilan yetib keldik. Bugun Xomidjon akamiz va Mamuroxon onamiz o'ylaymanki, bugun xursand qilamiz. Bugun nabiralari Muhammad Rizobekdan ularning yodgorliklari xalqimizda bir gap borki, danagidan mag'zi shirin deydi. Nabirajonlardan chiroyli sovg'alarni mana yetkizdik. Xudo xolasa o'ylaymanki, farzandlarning o'rnida farzand bo'ladi degan niyatdamiz. Ularni xudo xolasa bugungi mana shu chiroyli sovg'alarni bobojonisiga va buvijonisiga yetkazamiz. Sizda ham mana shunday yaqinlaringizni xushnud etish maqsadi uyg'ongan bo'lsa, past raqamlarimizni qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz esa otlandik, qani ketdik. Senday yaqin do'st yo'q ekan. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, hurmatli bizni zangor ekran orqali tomosha qilib turgan aziz vatandoshlar. Mana bugun Farg'ona viloyati Oltariq tumani Jo'rak qishlog'idamiz. Bugun Davlatim otam, Jannatim onam loyihasi orqali bir mehribon ota-onani yo'qlagani keldik. Albatta o'ylaymanki, bugun unutilmas kun bo'ladi. Assalomu alaykum avvalambor. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Aslida ota-onani yo'qlash uchun qaysidir kunni kutish shart emas. Chunki ota-onani har kuni yo'qlasak, har kuni ularga yaxshi so'zlar aytsak ham, bugun Xomid tog'amiz, Mamuroxon onamizni mana shunday bir yo'qlab bizni eng kenja farzandlari desam bo'lag'i bo'lmasa kerak, Muhammad Rizojon chaqirganlar. Ularni yodgorliklari, ularni aziz insonlari. Endi umr qisqa ekan, mana biz gaplashganimizda farzandlaring olamdan o'tgan ekan. Endi bu umr doim joylari jannat, oxiratlari obod bo'lsin. Mana shu qolgan umrni farzandlariga bersin. Ilohim, mana shu farzandlaringni ko'rmaganlaringni nabiralaringdan ko'rib, ilohim, hoji bobom, hoji onam deb hojilarga olib borish nasib qilsin. Ilohim. Bugun mana shunday baxtli kunda ularni nabiralardan chiroyli salomlarni yetkazishga harakat qildik. Biz bobomizni, buvajonimizni juda yaxshi ko'ramiz. Dunyodagi eng mehribon va eng aziz insonlar bizni har doim o'ylashadi, har doim duo qilishadi. Eng aziz insonlarimiz bizni baxtimizga sabab bo'lsin. Bizni ota-onamizni juda ham yaxshi ko'radigan insonlar. Meni ayniqsa juda ham yaxshi ko'radi, erkalatadi. Yodgorxon singlimni ham juda ham yaxshi ko'rishadi. Dunyo turguncha tursin, har doim bizga duo qilsin. Bizga chiroyli satrlarni yozib yuborishgan. Ilohim, umrlaring uzoq bo'lsin. Ilohim, mana shu qolgan farzandlarni baxtiga har doim bularni duo qilishdan charchamanglar. Va mana shu chiroyli bir qo'shiq sadolari ostida onajon, avvalo sizga onalarga har qancha ta'rif bildirsak ham sizni boqqanlaringizga, mana shunday qilib ta'lim tarbiya berganlaringizga keliningizning ikki og'iz tilaklarini eshitamiz. Endi hayajonga bugun to'lib turibdi, shunday bo'lsa eshitamiz, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Men ayajon bilan tatajonimdan juda minnatdorman. Meni bolalarimni juda yaxshi tarbiyalashgan. Men ozgina bularni xafa qilib qo'ydim, yoshlik qilib. Men ulardan uzr so'ramoqchiman. Iloji bo'lsa kechirishlarini so'rayman. Xudo xohlasa bolalarimiz bilan birga xat safarlariga borish nasib qilsin birgalikda. Chiroyli gullarni qabul qilasiz. Rahmat, bizi yaxshi parvarish qildingiz,
nabiralarınızni ham buning uchun sizdan minnatdorman. Rahmat bo'lsin. Kim bo'lsin? Katta bo'lsin. Xat safarlariga Muhammad Rizo borsin. Bosh bo'lsin, iloh. Birgalikda to'ylarni qilish nasib qilsin. Rahmat ona. Ana shu bugungi baxtli kunlarda yaxshi kunlarga yetsa deylik. Iloyim, farzandlaringizni bir duo qilib bersangiz. Nabirezi, mana shu Muhammad Rizo jonda. Ilohim katta yigit bo'lib, otasi ko'rmagan nimalarni qilsin, umr uzoq rizq ulug bo'lib, ulodada asl qolgan umrini bunga berib, bizni ilohim bu ayollar yetmasi hojilarga olib borsin. Onajon, endi mana farzandlaringizga, nabiralaringizga ko'zim duolaringiz, onaning o'zi har bitta gapi duo bo'ladi. Men mana shu Muhammad xonga mana shu bolalar tarbiyasi bilan yaxshi tarbiyalab bolajonlarni o'zi ham bolalari ham sog' bo'lsin. Bolam yasholmagan umrini mana shu kelinimga berisin. Allohim tanjonlari sog' bo'lsin. Bolalarining martabalari yo'q bo'lsin. O'tgan o'g'limni jonlari jannatda qolganlar salom. Salomat bo'linglar. Fursatdan foydalanib, bizni tomosha qilib turgan aziz insonlarga har doim ota-onalarimizni, kattalarimizni mana shunaqa duolarini olib, ularni har kuni yaxshi ko'rishimiz yetib, ularni nima deydi, xursand qilsak, o'ylaymanki kelajakda mana xudo xolasa Muhammadxonga ham farzandlaridan qaytsin. Farzandlari ham mana shunaqa qilib chiroyli yo'qlasin. Iloyim mana shu to'y bolamizni ham qolaversa Yodgoraxonni ham har bitta to'ylarda o'zlaring bosh bo'lib, duogo'y bo'lib yurish sizlarga ham nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Mana shunday yaxshi kunlar boringiz. Xudo xolasa har yaxshi kunlaringizda ko'p kelamiz. Biz mana shu ijodiy jamoamiz bilan birgalikda manzilni bilib oldik, xudo xolasa. Rahmat, rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Ajon, mendan bolalaringizga xato qilgan bo'lsam kechiring. Rahmat, rozimasiz.